ليث صبور ريح الشهادة جنيد اتكين ما طلب أحد شيئا بجد وصدق إلا ناله فإن لم يناله كله نال بعضه رستان ما بقى فهم جدا كيري الجامع لأخلاق الراوي كتابنا عن كيلتر اللي يبدو رحمه الله كتا زاخت لردام وتمشتا وكشيت يبدو لاركي kim bir narsani jiddiy talab qilsa rosta kamiga talab qilsa albatta erishadi o'shanga hammasiga erishmagan taqdirda ham basiga erishadi demak odamda himmat kerak e bo'lmaydi endi deyish emas rosta kamiga jiddiy talab qil erishasan deyapti o'sha narsaga hammasiga erishmaganing bilan basiga erishasan mana pul topayotgan odamlarni qarasangiz qanday pul topgansiz desangiz ana shunday deydi millioner bo'lib ketishga harakat qilgan ha millioner bo'lmagani bilan har qalay ozoz puldor bo'lib qolgan bo'ladi ilm olgan odamlardan ham so'rn xuddi shu gapni gapiradi qanday ilm olgansiz desangiz katta alloma bo'lmoqchi edim ho'p katta alloma bo'lib ketolmadimu lekin har qalay o'qidik mana deydi demak odam nimani talab qilsa rostakamiga o'shanga jiddiy kirishish kerak erishasiz ho'p hammasiga erishmasangiz ham aytyaptiki ba'zisiga erishasiz o'shani kim bir narsani jiddiy rostakamiga talab qilsa albatta unga erishadi hammasiga erishmagan taqdirda ham ba'zisiga erishadi yaxshida ba'zisiga erishsangiz ham masalan pul topayotgan odamga millioner bo'lib ketmagani bilan ha baribir puldor bo'lib qolgani yaxshiku ilm olgan odam ham allomo bo'lib ketmasa ham baribir ilmli bo'lib qolgani yaxshiku ozgina albatta ba'zisiga erishgani ham yaxshi o'shanidemak abdul qodir al kiyloniy yoki kayloniy aytgan ekanlar ru oliy Ali himmat bilan yuringlar doim degan al fath robboniy kitobidan ya'ni hamma sohada hayotda himmatni oliy qilib yur deyapti hamma narsani pastiga rozi bo'lib qolavermae ibrohim al harbiy imom ahmad haqida aytib bergan ekanlar yigirma yil u kishiga men hamroh bo'lib yurdim imom ahmadga yozda ham qishda ham issiqda ham sovuqda ham kechqurun ham kunduzi ham yurdim oldida har qachon bir kun men u kishiga yo'liqsam albatta kechagi şey kundan ko'ra u kishida nimadir ziyoda bo'lgan bo'lardi deyapti imom ahmadni zu kitobidan mana bu ham juda kerak har bir kishi o'zini hayotida mana shuni taqqoslash kerak ibrohiml harbiy aytyaptiki yigirma yil imom ahmadga yurgan bo'lsam issiq sovuq yoz qish qanaqa holatda bo'lsa ham tun kun har kun kechagidan nimasidir no ziyoda bo'lgan bo'lardi deyapti ilmi amali taqvosi xulqi har kun odam oldinga qarab ketadi ana shunda odam yashayotgani yaxshilikka bo'ladi aks holda mana shu o'lib qo'yaveray deb so'rayverish kerak odam agar buguni kechagidan yaxshi bo'lmasa undan ko'ra shu o'lib qo'yaveray deyishi kerak odam rostdan nimalaga bir istehzo tarzda aytmayapmiz rostdan odam aytishi kerak buni duo qilish kerak agar bugunm ertam kechamdan yaxshi bo'lmasa undan ko'ra o'lib qo'yaveray borgan sari orqaga ketsam ya'ni shu yaxshiroq turgan joyimda o'lib qo'yaveray nima biladi hali endi bir kunda bir metrdan uzoqlashsangiz haqdan bir yilda o'n yilda yigirma yilda qancha uzoqlashib ketasiz alloh asrasin o'tirishda o'lishdan avval kofir bo'lib qoladimi odam undan ko'ra hozir o'lib qo'yaveray deyish kerak odam agar buguni ertasi kechasidan yaxshi bo'lmasa imom ahmad mana shunaqa ekanlar ya'ni har kuni kechasidan yaxshi bo'lar ekan o'tgan kechasidan u kishini har kuni gün, yangi kuni yaxshi bo'lar ekan deyapti shundan u kishini masalan mazhablariga qarasangiz ham bir masalada o'n xil gap bo'lsa bir masalada o'sha o'n xil gapni hammasini imom ahmad aytgan bo'lib chiqadi nemga bunday deysiz yandi masalan bir masalada bir fatvodada ya'ni qon tahoratni buzadimi yo'qmi degan masala bo'lsa masalan ya'ni yoki paypoqqa mast tortsa bo'ladimi degan masala bo'lsa ana shunaqa masalada qarasangiz bo'ladi deganni ham imom ahmad bir so'zda bo'ladi degan imom ahmad bir so'zda bo'lmaydi degan imom ahmad bir so'zda mana bunaqa bo'lsa bo'ladi degan bir so'zda mana bunaqa bo'lsa bo'lmaydi degan bir o'n xil o'n besh xil so'zi bo'ladi har bitta masalada imom ahmadni nimaga shunaqa bi turibsizmi u kishi desa yo'q har kun ilmi ziyoda bo'laverganidan dalil bu har kun yangilik kishini hayotida paydo bo'lavergan o'shanga binoan keyin fatvolari ham o'zgaravergan u kishini shuning uchun ham u kishni mazhabida ko'p qovullar keladiniaytdilar yani. men sofvatlardan sofvat degani o'sha bir sarazotlar salaf solihlar shunday odamlarni ko'rdimki ular hech uxlamay doim uyg'oqlar Oliyden, maksad, diyor, bu yerda uyqu uyg'oqlikdan maqsad haqiqiy uyqu uyg'oqlik emas g'aflatdan uyg'onish shuni nazarda tutyapti chunki odam hech uxlamay yurolmaydi hech qachon to'g'ri tushunish kerak bu gapni ular bir g'aflatdan uyg'ongandan keyin hech uxlashmasdi bir yo'lga kirib olgandan keyin hech to'xtamasdi deyapti yo'lga tushib oldimi to'xtamasdi keyin himmatlari doim yuqoriga bo'lardi ko'tarilishga qarab harakat qilardilar har qachon bir maqomdan o'tsalar ko'rardilar avval o'zlari bo'lgan maqom qanaqangi noqisligini va istig'for aytardilar sodul xotil kitobidan da odam qancha oldinga yurgan sari o'tmishini qarab odam o'zini ensas qotadi o'zi kulgisi keladi o'tmishiga masalan biz o'zimizdan aytsak ham oddiy bir misol tarzida hech narsa qilmagan bo'lsak ham aslida ya'ni misrga birinchi borgan paytimizda endi qulog'imizga quyib jo'natishganda ana shu o'zimiznikidan chiqma shu hanafiy mazhabidan chiqma moturudiylikdan chiqma deb qulog'imizga quyib jo'natishgan o'zimizcha borib olganmiz jiddiy bo'lib olib hammadan shubha qilib ana shunaqa qilib yurardik hatto ana o'sha ustozlar bilan tortishardik qanchasi bilan hanafiz to'g'ri an shunsi masalada deb moturudiy to'g'ri ana shu narsada deb qancha tortishardik o'zimizda endi o' kitoblarda o'qib yurganmizda ana shu to'g'ri deb keyin oradan bir ikki yil uch yil vaqt o'tgandan keyin o'qib ko'rsak odam o'tmishiga bunday orqaga bir qarasa kulgisi keladi shu narsani tushunmaganmiman deysiz endi o'shanda ham bir nimani tushunganman deb olgan vaqtingizda ham oradan yana ikki yil o'tadi yana qarasangiz ikki yil avvalgi hayotingizga ge, yana bir kulgisi keladi o'shanda ham tushunmaganman deysiz yana oradan bir ikki yil uch yil o'tadi yana qarasgiz o'tmishga unga ham kulgusi keladi endi tushundim degan joyingizda hali hech narsani tushunmagan bo'lgan ekansiz hozir ham huddi shunday nimalarni tushunganmiz deb yuribmiz ertaga yana bir ikki yil uch yil o'tgandan keyin qarasak yana chiqadi hali hech narsani tushunmagan bo'lamiz endi kishiga savol tug'iladi unda unda biz umrimiz sarsonlikda o'tib ketmaydimi ana shunaqa qilib u yoqdan bu yoqqa o'tib yo'q ana shu o'zi ibodat degani inson o'tmishiga qarab o'zini tan olishi shu o'zi maqsad hech kim kamolotga ki erisha olmaydi hech kim misol uchun qarang muso alayhissalom hizr alayhissalomni oldiga bordilar ilm o'rganaman dedilar ilm o'rgandilarmi uch marta gap eshitib keldilarmi ilm o'rganaman deb bordilar to'g'rimi u kishi ollohdan eshitdilarki muso alayhissalom u kishidan ilmli odam bor hizr ho'p boraman ana shundan ilm o'rganaman dedilar bordilar ham mayli mana oldida yurib ilm o'rgandilarmi uch marta gap eshitib keldilarmi ko'rinishdan ilm o'rgangan yo'q uch marta gap eshitib keldi nima unday qilding dedi hizrga gapirm demaganmidim senga dedi bir gapn eshitdilar bo'ldi kechiring dedi ikkinchi marta yana aytdilar nima unday de qilding dedilar hizirga senga aytmaganmidim dedi hizr bo'ldi boshqa qaytib so'ramayman agar so'rsam haydab yuborvering meni dedi uchinchida yana so'rab qoldi nimaga bunday qilding dedi oxirida haydab yubordi endi o'rgandilarmi gap eshitib keldilarmi gap eshitib keldilar uch marta lekin nimaga shunda u kishi ilmi o'rganib keldi deyiladi u kishi eng katta o'rganib kelgan ilmi shu bo'ldiki odam tushunmagan narsasi ko'p ekan ana shuni o'rganib keldilar chunki u kishini qilgan xatolari o'zi shu edi mus alayhissalomni ba isroilda bitta odam turib u kishiga siz o'zizdan ilmli odam bor deb o'ylaysizmi deganda yo'q yo'qdegandilar men o'zimda ilmli odam bor <laughs> deb o'ylamayman degandlar ana shu xatolarimidi ana shuni o'rganib keldilar bor hozir us tushunmagan narsa ko'p ekan hali demak odam turuqsiz hayotda yashayapman men deb o'ylamaslik kerak u bitta hayotga yopishib olib ha tug'ilganingdan beri shu bo'lsa endi shuda endi deb o'zgarmaslik u haqlik alomat emas ha buni qara kecha unday ekan bugun bunday ekan ha bugungi gapiga ham ishonma demak buni ertaga hali undan ham qaytda deradi ko'rasan nima qilish kerakekan shuniguchun desa qotib olish kerak ekan bitta hayotga gumroh bo'lib ana yani shu desa haq ekan ana shu deydi olloh bizdan talab qilmagan unaqa narsani olloh bizdan ajizni e'tirof etishimizni talab qilgan ya'ni ojizlikni etirof etishlikni aytayotgan gap ham hozir shu mana qancha soffat odamlar deyapti qarang soffat sofat degani sara sara zotlar katta katta ulamolar zohidlar obidlar ana shularga men hamroh bo'lib yurdim deyapti ular har qachon himmati yuqoriga qarab davom etaverardi har qachon yuqori maqomga chiqsalar o'zlarini avvalgi maqomlariga qarab noqisligini ko'rardi deyapti istig'for aytardi ana shu o'zi kerak allohga biz oliy maqomga chiqishimiz emas oliy maqomga hech kim chiqolmaydi ya'ni undan maqom yuqorilagandan yuqorilab ketaveradi inson ojizligini e'tirof etadi hamma sohada istig'for aytadi o'sha xatosiga gunohiga ana shu alloh taologa mahbub narsa uchun odamda himmat kerak himmatsiz tuban palit odam bo'lsa ana shunaqa paytda bu narsaga chidamaydida yuraveramizmi endi sason bo'lib sizni ortigizdan deydida de, de nima qilib oladi shu bitta maqomga yopishib oladi maqomga yopishsang o'sha maqomga yopishib qolib ketasan undan yuqoriroq maqomga chiqa olmaysan hatto bu narsa odamni ilm olayotgan odamlarni tanlashda ham bo'lar ekan ya'ni masalan endi bir iymonga islomga kirib qolgan odamlarga qarasangiz bir odamlarni eshitib shularni endi unaqasi yo'q deb yuradi bol bunaqasi bo'lishi mumkin emas haligi domlani deydi bo'lgani shu domlani ana shu bo'ladida deydi bo'lgani shu deydi bundan boshqasini eshitma deydi oradan bir o'n yil o'tadi qarasangiz ahmoq bo'lgan ekanman shu odamni katta bir domla deb yurgan ekanman deydi keyin boshqasini topb oladi ye mana bundan zo'ri yo'q deydi uni ham bir besh şey, yil o'n yil eshitadi keyin qarasa bi johil bo'lgan ekanmanda shuni katta bir dunyoda tengi yo'q odam deb yurardim deydi yomon bo'lmagan taqdirda ham endi bunaqangi darajada dunyoda tengi yo'q odam emas ekan bildikku deydi ana shunaqa bo'lib hatto odam ilm olayotgan odamiga nisbatan ham himmat oshib boraveradi shuning uchun ham hozir mana shu gapni eshitayotgan odamlar o'zicha bir haq topib oldim deb bitta shayxiga yopishib olgan bo'lsa shayxiga ana shuni tushunish kerak seni hali oldingda ko'p narsalar bor bittaga yopishib olib dunyoni borishi deb o'ylama masalan o'zimizdagi haligi mutassiflik balosidan qutulib chiqib kelgan odamlar ibn usaymin ibn boz degan shayxlarni eshitib qolsa bunday ularni ilmini ko'radida rostdan bundan uyog'i yo'q bo'lsa kerak deb o'ylaydi lekin ana shu yerda unutadi olloh oyatda aytib qo'yibdi kulli ilmin alim degan hamma ilmlikni ustida ilmlik bor degan sen o'rganib shunday shunda ko'rasan bilasanki ha unaqangi darajada emas ular ham undan ham yuqorilari bor undan ham katta ilmlilar bor hech narsa emas bo'lib qoladi ularuni oldida borgan sari odam himmati oshgan sari yuqori maqomga chiqib pastki maqomga qarab ojizligini ko'raveradi to'polon ham mana shundan chiqadi tepada turgan odam pastga turgan odamni ko'radi holatini pastda turgan odam tepada turganini ko'rolmaydid to'polon chiqadi ana shundan nima qilish kerak ekan shunda tepada turgan odam sabr qilishi kerak tushunarlimi masalan haligi aytamizku labirintni ichida turibdi bitta odam tasavvur qiling siz labiii tepasida turibsiz sizga oson ana yur mana yur deysiz ana vu bechora ichkarida o'tirib olgan u tushunmaydida u ma yur mana yega yri senga osonda deydi ana shunda siz uni tushunishingiz kerak siz sabr qilishingiz kerak unga u sizga sabr qilishini talab qilishingiz emas shuning uchun ham shariatda yuqoridagilar pastdagi johillarga sabr qilishga buyurilgan aytdikku yuqoridagi oyatda hamrhmo sifatida johillar gapirsa ularga yaxshi qolib ketadi degan chunki pastdagi odam tushunmaydi sen tepada turibsan sen tushunasan ana shu uchun tepada turgan odam pastda turgan odamga sabr qilishga buyurilgan yani. agar sabr qilaolmayotgan bo'lsa bilingki u ham hali tepaga chiqqani yo'q o'zi u ham uni oldida yuribdi o'zi chunki tepada bo'lganda u sabr qilardi uni gapiga chunki tushunardi u nimani tushunmayapti nimani unga tushuntirib bo'lmayapti biardiu buni sinif, bir, bir ligem, yani ke, mana maktab tizimidan ham misol qilsangiz bo'ladi odam to'qqizinchi sinflarda sakkizinchi sinflarda o'qisa birinchi sinf ikkinchi sinfda oddiy bir ona tillarni oddiy bir unaqangi misollarni tushunmayotganligiga insasi qotadi shunchalikam kallasiz bo'laman ekanmi deydi g to'rtinchi sinf imtihonlarini ko'rsangiz mana maktablarni bitirgandan keyin shunchalikham kallam kallam yo'q bo'lami shuni bilmagan ekanman deysiz yani, katta bo'lgan sari odam shunaqada pastki darajaga qarab o'zini nuqsonini ko'rib boraveradi istig'for aytish kerak bu odamni ana shu ujubni sindiradi manmanlikni ollohga kelsa shu kerak aslida xullas bu tuturuqsizlik emas balki o'sha sofvat sifati bu sarazotlar sifati shunaqa bo'ladi